الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين. باش مجبورانه اگر اخ تاش تقلدیم بوسو بو این اساسی بینا بولادی. من سعی 3 ای وقت بیارم من گه پروژه نکو برسن. قبول. برینچه، ایکینچه، چونچه. Shoshilmasdan birinchi bitta masjidni qilamiz da, topshiramiz, chiqib ketamiz. Yo'l qo'yib olamiz da, ikkinchi masjidni qilamiz. Orqamizdan hech kim quvotgan yo'q. Biz birovga ko'z-ko'z qilganimiz yo'q. Bu millatimizni mana shu Al-Buxoriy bobomizni shuncha Birlashgan Millatlar tashkilotidan gapirdik. Endi kelgan mo'min musulmonlar haqiqatan bu yerga kirib bizni qudratimizni bilish kerak. Bizni ilmimizni bilish kerak, bizni munosabatimizni bilish kerak. Mana bu mana shu ertangi kunimiz. Faqat bu emas, boshqa narsalarda ham hamma nima bozorbob bo'lsa shuni ekish kerak. Paxta berda bo'lmaydi. Bu ikki daryoni o'rtasidagi bo'lgan joy bu. Ishtixonda ham bu tomoni, Qataqo'rg'onda ham bu tomoni, hammasi daryoni apoymiriki u hech qayerda o'rda sholi bo'ladi. Biz paxta ekamiz endi. Shuning uchun mana shu yillar davomida mana shu 50 yildan burun mana 17% ichimli suv. Nimaga? Yo'l yo'q, detsat yo'q, maktab yo'q, sifat yo'q, bilim yo'q. Nimaga? Daromad yo'q. Daromad mutlaqo yo'q. Shuning uchun men Oqdaryoga kelganim bejiz emas, mana viloyat hokimimiz, mana rayonda hokim buni ham kallashtaydi, o'zi iqtisod tushunadi. Hozir o'tirib Oqdaryoga reja qilinglar. Shoshilmanglar, u gap protokolda emas, ochilib, gap kelib ketishimizda emas. Odam yashash uchun salgina sharoit qilaylik. Тысячи человек во всех районах построили. Дайте нам несколько дней, мы проработаем, но... Не только в Самарканде, а везде. По всей республике. Мне, знаешь, я же говорю, мне последний предел нужен. Я говорю, вот это человека последний предел. Да, да, у нас человеку не делают. Он самый дешевый, но самый сложный. Потому что качество зато продукции. Зато он работу дает. И добавленная стоимость шикарная. Да, рабочие места же. Мы проработаем же. За один год он стоит фабрик сделал. И она бриз 5000 кубешин керек. Sizlar qilib bermasdan hozir kim qilib beradi menga? Bilaman. Shuning uchun hozir turib mana shunday qilaylikda Tisuxrop Sadis Shovkatdan bir maslahat bersin. Qanday qilib mana shu shveyni klasterlar qilishimiz mumkin? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qishlog'imizga xonadon. Mana bu o'zi yeringiz oldin bor edi. Ha, bor edi. Yetti sutik bu hammasi. 8 sutik. Qora viloyat hokimi bizlarni hammamizni Manasga olib keldi. Ko'rdingmi? Manasni ko'rgandan keyin men aytdim, o'zi bizlarni urib o'ldirish kerak ekan bu joyga. To'g'risida, yerdagi odamlarning ahvolini ko'rib
Тоба дейді. Тоба, жүрі мақат жүрек керек, да, дұма қылышкен. Мен айттым, енді біздерді нема болды. Ман бітті қарам, ман шүнче қиналып, шүнче ел хакім, пакім болып, шүні біліп, білмәсі көсім, халқымға қиянат қыламан. Қиянат, агар шүн манасты мысалыда, санда ем дағы жайлар бар, йоқ мұ? Бар. Мен аз жомды қара, барғын, мұны ем айтым, айт бер епті тұрап, икрамыш айты епті ке, ман юрагым көтармады ұшарды. Ай, құтты шүнеді. Agar men bu ishni boshlamasam, xiyonat xalqimga nisbatan, mana qasachov yuraver, hamma narsa zo'r, davlat biz, balo biz, batar biz yuraveramiz. Mana men bosh vazir bo'lganda ham aytganman, hozir ham mana uyimda mana 110 ta tovug'im bor. Har kuni 50 ta tuxum keladi. Har kun qishin yoz. Lekin bozor kuni bolalarim bilan qarayman, tozalayman. Tamom, qishloqqa men tuxum yuboraman, qishloqdan qatiq bilan go'sht keladi. Mana bir yerim chiqib shoxi, no bosh vazir bo'lsang shoxing yo'q-ku, prezident bo'lganda ham shox chiqmaydi. Har kuni mehnat qilish kerak odam. Nima qilamiz bu rayonda? Mana keldim sana rayonda. Hamma minnatdorsizdan. Rahmat. O'sha hokim bilangizlar, reis bilangizlar birga ishlaganlarimiz hammasi. Hammasiga salom deytgan. Men sizlarga sizlar bilan do'st bo'lib ishlardim. Hammalaringizni hamma bilasiz. Yaxshi gaplar, qattiqqo'llik bo'lardi, lekin tartib bo'lmaydi. Uyda ham qattiqqo'llik kerakdi. Boshqa iloji yo'q. Kechalar bilan majlis qilardik. Maqsad bitta bo'lsin deb qilardik. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Ko'rgandan xursandman yana bir marta. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Rahmat. Peshanamizni ham silaydingiz-da. Hammaga salom deb qo'yasiz. Rahmat.